Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda birinchilardan bo'lib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya knopkasini bosib qo'ying. Video ostida bir dona like bosib, yaqinlaringizga ham tarqatishni unutmang. Ekspertlar O'zbekistonda meva yetishtirish yaqin yillarda suv tanqisligi tufayli jiddiy cheklanadi. O'zbekistonda artezian suvlarining oltin zaxirasidan ko'p foydalanish katta tashvish uyg'otmoqda. Sababi, buning oqibatida ichimlik suvi tanqisligi yuzaga kelish xavfi mavjud. Fermerlarning o'zi quduqlar oqimi pasayib borayotganini tan olmoqda. Yaqinda Yetti viloyatida yer osti suvlari sathi 5 metrga pasaygani haqida xabar berildi, deyiladi kun.uz xabarida.